Mana bu Medrik. Sindirma. Qo'y joyiga. Degandan buzg'unchilik qilayotganda bu bola. Gapirtirib o'ldiraman. Выживание damsan. To'xta, sen aytgancha kreativdan narsa olishing kerak-da. Obunachilar, bu po'q bolalar hali ham o'ynashni bilmaydi. Yana kanalcha ochib olgan o'zicha. Menga obuna bo'l. Obuna bo'linglar mana bu. Sal qisib tur. Bir yildan beri ana shu sitni ochganman. Mana bu yerda man qancha yutganlarim ham bor. Kimlar yutganim. Buni ichida nima bor? Eshigi hammi? Jilla, mana, ko'r. Basharangni sani. Ko'r, mana bu yerda eshik bor. Mana olov bilan qo'yilgan shu uchun. Chiqay, mana. Nima? Mana eshik katta qilib ochib qo'yilgan, ko'r. Ko'rsan, Yana Mirza. Olay. Chop, ana yerda sehrlaydigan stoli bor. He, ana yerda, ana. Men sehrlash stoli kerak emas, menga aniq kerak. Ha, mana, ko'r, mana shu yerda bor bor. Sanki sinib yotibdi. Nima sinib yotibdi? Anzur. Qani sinib yotibdi? Ko'rsan. O'lim mashinasi bu. Hamma yutib. Sani ham ko'rar. Qani Mirjoy Crocs sani yutib ekanman, qo'l ekanman. Sen qisishni bilmaysan. Bitta beraman, bitta o'ldiriyor Alishon. Dur. Ana shunday bo'ladi-da, ukajonim asab o'ynash. Narsalar kimniki, dani bilan. Man qayerdan bilaman uni kimniki? Kelay mana bu yerga. Qayerlarda yuribsan? Mana buni to'g'irlabman, menga qaraysan. Bir o'ldirgim kelyapti. Basharangga qarasam. Menga nima kitob otyapsan? Sen kitob olsang, man sen ustiga kitob javon otaman. Yoshsan. Qaysi biri yaxshi ishtonlarni? Projectimiz 4mi yoki Fire Project'imizmi? Menga Fire Fire Project. Project. Ana unga qarshida. Ishton olovga qarshi. Ishton. Ko'rim, menda ishton bor. Menda hamma kiyim bor. Man kamonim ham da sanidan kuchli-da. Flame sotib oldim. Flame emas, bitta dahshat ko'p ana ular bor. Infinity bor, Power bor, Punch bor. Qaysi biri kerak? Headshot. Headshot. Men birinchi Senga nima tegmaydi? To'g'ri, O'qim qaytyapti o'zimga. Tegmaydi kerak. Nima kreativda chunki. To'g'ri, mana ekan. To'g'risi 1 2 3. Ana dahshat narsada ursa o'zingga qaytadi. Bane offni kim menga solyapti? Doping bormi o'g'lim? Mana bor, uyda turibdi. Ochsang keyin. Mana obunachilar, mana po'q boylar berib bitta ish qilib o'tiribdi. Qachon bo'lasan ey? Zerikib obunachilar, mana. Videoni o'chir. Ha, Mirjoy Crocs'lar. Ko'rsam ham bitta. Bilaman olib kerakmi? Salom, obunachilar va mana buni azoblarimiz hozir Mirjoy Crocs'ni. Ha, basharangga yo'q. Akbar botga marka borlar. Jim tur. Bo'ldi. Basharangga yo'q. Mana ukajonim, chiqib ketish mumkin emas. Yo'q, bu yoq qorong'i, men urushmayman bu yerda. Kel. Kamonda uchasan. Men seni ukajonim. Men o'qlarim yetib bormayapti. Kelyapti. Ana shu tovuqchani o'ldiraylik. Menda nima aybi? Senda hech qanaqa ayb yo'q. Kerak, qilichni solsam. Ayb bo'lmasa nima? Fortuna 3. Menda ayb bo'lmasa nima uchun chaqirmadi? Senda ayb bor. Qanaqa ayb bor bu? Telegram. Ha, Mirjoy Crocs. Mirjoy Crocs emas, Mr. Jack Crocs deb o'qiladi. Mirjoy Crocs deb yozgansan sen. Tug'ma ingliz. Sanga ayamnikidan obuna bo'lganman. Mana akaga obuna bo'ldim boya. Men seni topolganim yo'q akkauntingga. Manimi? Mana topganim yo'q. Men rasmni tashlab Voy bo'ldi. Mana sen brakishgan. Mana dalboy. Mana voy. Qo'lni qisma. Qo'lni qisma. Qo'lni qisma. Barmog'im chiqqan. E, boltaman yo'qoldi mani. Bu barmog'im mana bu yoqni qisam. Mana shu barmoq. Kamonimni yo'qotish kerak endi. Mana notlarni tutammi? Deb, Minecraft deb yoz chiqadi. Minecraft. Minecraft. İyi men kulmay qoldim. Benim Minecraft. Mana shuni yengib olaylik qani. Uchta sinfdoshim bor edi. Qaysi bunday buni? Hop, ber. E, bittang topib ber ana shunga work blockni. Qaysi? Qaysi? Mana bumi? Mana shu. Inson qani o'xtatib qo'yadi. Mana bumi? Qaysi? Qistir ko'tingni. Ikkita bu yoqda bu. E, qistir deyapman. Mana ana unimi yo'q. Taxta yo'q qoldi. Kamoningmi? Ana shu. Kamoningmi? Bola bugun mana sabzim bo'ladi. Ertaga olib sizlar mana kelaman. E, ko'rishda sehrlangan oltin. Ak jim. Man kirish, man kirish. Ko'rishda sehrlangan oltin olma. Adiz So'r yo'q qildi. Ulug'i yomon yig'ladim, 14 ta obunasi yo'q qolib. Avo, men yordamlashmasam 4 ta akkaunt, 5 ta akkauntimda obuna bo'lganman просто. Men toshlarim juda ko'p, sizlarga obuna qildirib beray. Qilib ber. Bo'ldi, давай. Men ham senga tez bo'laman. Menga akkauntlaringizni rasmini tashlashlar. Suvchi. Suv nima kerak? Suv nima aloqasi bor bu yerda? Suv baribir jonni ketkazmasa. Lava qo'yg'ur lava. Qanday Man. Yesam basharangga. Aziz obuna bo'lishdi. Menga obuna. Oy, oy, oy. Zati water drop bormi? Water dropping bilan qo'shib yoraman hozir. Yesam basharangga. Uylar qiyshiq. Uylar. Nega tortdi? Ey, Yo'q o'ynasmi? Yema, ot urolmay qoldimmi? Men ursa bu o'zini uryapti. Ulug' kuchim. Qayerga ketyapti bu? Mening qishlog'im videosidagi odamcha. Nomini ham bilmayman, nomi o'zi masterchan ekan. Ama tortmayapti buni. Sen qishlog'ing bor yana. E, mana buni yo'qotay, men hozir tushib ketaman bunga. O'lding, o'lding hisob Shuni tushib ekranga ketsang, tamom, YouTube'ga bitdim degani. Shu farz videosi chiqyapti-da. Mening qishlog'imda. Bu yana tortmaydi bu. E, menga shunday YouTube'ga kirdim. YouTube'ga kirsam unday emas, Mr. Jack Rocks yoki Master John turibdi-da. Shunday Men qiladi. Mr. Jack Rocks o'zini belgilab oldim, xato chiqdi. Nima tortmayapti? Mana nima chiqdi? Sen kamanda otishma men bilan. Azob deyman, kelma. E, mana bitta jon. Suv, bre. Ha, u tortmayapti. Men yo'q tortmayman. Mana chiqyapti. Oki bo'lsa men qaytadan tortyapti. Modum tortaymi yangi qizig'i. Mod bo'lmaydi buni. E, menga qanday qaytib Bo'ladi. Happy boti bor ekan. Ha, happy mod bo'lgan bilan buni Sizlar qanaqasini o'ynayapsizlar? Eski versiya bek. Ismi. Hamma cho'latganimi? Kirsam, yursang ham tekkizaman. Sanki yuritmaydi, mana bunaqa qilib tekkizib qo'yaman. Maniki. Yerga otib yuborgan. E, Bormi-ku, bu hech narsa bo'lmaydi. Xona to'qqizcha bo'lmaydi. Xona rozi. Nima farqi bor? Zato ko'raman bir xona. Sinadi zato. Olo, no, nima tortmayapti. E, men qayerdan bilay? Yuzdan so'ra. Xotirang Kelasiga qiziqmayman men. 42. Endi bir yil bo'ldi. Yur so'ra. Bir yil Mana uni ham so'ra. o'tirib terib ketgan ishim. Bo'lmay Jiyanlarim bilan 3ga 1 o'ynayman deyapti har doim. Bitta ham rasmim yo'q. Yo, o'sha yerdan turib tekkizyapman-ku. Mana 4 stak sexlarga oltin oldim. Bilmayman, qayerdan paydo bo'lib qoldi bir stak. Voy, oyog'imdan o'rtasi. Parvez, mana cho'chqa oldimdagi sansa. Aldab. Sana shunday qilib o'ldiraman. Ko'ramiz. Ke. Kamon tasha, kamon tasha, kamonsiz. Ke. Nima degani? Man otgang bilan baribir o'zingga tegadi. Qani o'zim zo'rmisan borsan. Ko'r, o'zingga tegsin. Ha? Jim tur. Ha. Ha, bot. Ha, tekkizib asosiy senga. Ha, bot. Blok deb. Buradan qanday ikki marta uryapman? Mana bunday bo'lyapti. Ana bunaqa bo'lyapti. Kamon olma deganman men senga. Ye, bosh kiyim. Bosh kiyimga qara desa. Bilamassin deb. Eshitdim. Artefakt o'xshadi. Kamon yo'q deyilgan. Kamon yo'q dedik biz. Hay. Bir yildan beri shu narsalarda o'ynayapsan. Ubi meni ham hozir bosh kiyim. Sen qalbingdagini sindir. Kamonda otma, ey. Kamonda emas, qo'lda kelib uryapman men seni. Yuribsan. Farz yerga olib tashlashni kirib keladi. O'zingga kirib ketsang nima bo'ladi? O'lamiz, zato bir bo'ladi. Hozir nechi? Hali 0-0. 1-0dan oxirgi yo'q. Qayta sunat biz San'atgam yo'qmi? Sunat biz o'tkazaga bo'lgan. Menda bir ideya bor. Masterjon. Nima? Sen qisib turolmaysan desam. Ideyam bajar. Farz ertaga kelasan. Ertaga MP4 olib kelinglar, men ham olib kelaman. Bu bola meni portlatmoqchimi? Qani Magic Rocks? Kallasidagi bilan oyoqdagini yechibdi, bildik. Ta'mirlab olish kerak. Ta'mirlab olish kerak bu dunyoda bu narsani. Oyoq kiyim qani, oyoq kiyim qani? Endi bola. Nima chuqurlik? Sol. Bilan narsalarni ketdi, to'xta narsa olib olayman. Birov karam karlayotgandiki. Hay, ibi. Mana obunachilar yana go ketdi mana. Qani no basharasi. Ha, ket. Tukani ovqat yo'lay. O'yin olishdi. To'xta, Nasraga taqasan, to'xta. To'xta deyilyapti, to'xta o'g'lim. O'tkazib beradi. Bo'ldi, davay boshla. Bo'ldi ki. Shariat. Sharik. O'tkazib beradi. Sherimidan ham o'tkazsa bo'ladi. Ma kirka. Yana menda golden kirka yo'q. Urashmi zombi? Sol yo'q urashmi. Bola qilich ketsin deyman. To'xta, stop. Ha, nima? Mana sehrlangan oltin olmayapti. Yo'qolib qoldi. Qissa Akbar. Berib tur menga sehrlangan oltin olmamanda yo'q. Men o'z bir stak olgan bo'lsam. To'xta, qisib tur. Ha, 32 ta hammasini yemaysan-ku, ochko'z. Hammasini Qissa Akbar. Bo'ldi. Sol tarif. To'rttagina joy. Bo'ldi, jim. Jim. Baribir ko'rinmaydi, qissa. Qanaqa hisobga olinmaydi? Ha, rezmasang kutib tururdim-ku. Qanday, sen nima qilyapsan baribir? Manga oltin olma ber, ha. Beraman demadim-ku man. O'l birinchi. Keyin beraman. Chuqur kalab qo'y, izini aylantiring, yuguring, keyin tushib qoladi chuqurga. Keyin solasan. Oltin jonni qara. Yeyver ha. Yegan bilan baribir nima qilib biladi? Go'shtini jo'natadi. Ye. Yarimta qo'ldi, parcha bitta. Voy, yarimta jon. Bo'ldi. Akang yutdi qisqa. Qanday? Bir. Qanday bir-bir? Mayli. Nechi marra? Kut, keratimga qo'y. Hozir. Ol kerak narsalaringni. Azoblab yo'q. Kerak jigarim qanday? Mana narsalaring kerak. Kutib turavering. Qandaysan jigarim? Sen bilan salomlashadi. Qizlar. Nima qo'taq qoldi? To'xta. Mana narsalaringni sassiq. Sen o'sha sassiq. Mani ko'proq nafasim bor. Ha. Natija olaylik. Mana natijani. Katta narsa nima bu? Katta narsa nima bu? Bo'ldi. O't. Hozir iyi, to'xta. Men hali anamni olib olay. Bu soat hamma narsadan 1000 ta olaman. Qarab tur. 1000 ta? Men sandig'imni ochma. Xohlagan nocham. Deb ochsalar. Hamma narsani istayman. Nima hammang men oldimga kelding, ana sunnatga o'xshab. Sunnatga bor. Minecraft. Deganda. Minecraft. Minecraft. Mana endi topishim mumkin emas o'rda. Haqiqiy mod bor. Haqiqiy senda mod bormi? Men shunday qilib yutdim, bu. Men shu tushib ketganimda yutib oldim. Bo'ldi, joniga qo'yib. To'xta. A bo'ldi. Tez bo'l, goldim keldi. Barsaga o'tding, sunnat. Men buni berib. Bundan keyin olib berdilar, shu kiyirma. Kiyir dedilar. Shamol yo'qmi ish qilibsan-da? Tashlagan. Olmadim. Ha, kayf bor. Uchinchi raundda endi qo'lda. Ha, yondirib o'ldirdi. O rahmat. O'zi nima qilayotganini bilmagan ulug'bek. Bir ursa uchib ketadi bo'g'im. Ye, bola kuchayibdi-ku. Ye. Bir uchirar. Ye. La.